Dünyadaki ko'plab ziddiyatli nuqtalarning ortida nomi doim tilga olinadigan davlat bor. Eron. Eron o'tmishda o'ta qudratli davlat, saltanat bo'lgan, ammo endi bu kuchini yo'qotdi. Eron mintaqa siyosatiga ta'sir o'tkazmoqchi. Eron o'ta murakkab shaxmat o'yinini boshqarayotgan dahodir. Xo'sh, Eron nima xohlayapti? Uning o'tmishi dunyo davlatlari bilan bugungi aloqalarga qanday ta'sir qilyapti? Eron turli mojarolarga o'ralashib qolganiga 5 sabab keltiramiz. Avvalo 21-asrdagi Eronni anglash uchun biz o'tmishga qaytishimiz kerak bo'ladi. Osiyo chorrahasida joylashgan Eron dunyoning eng qadimiy va uzluksiz tamaddunlaridan birining vatani hisoblanadi. Fors saltanati o'zining cho'qqisiga yetgan vaqti 50 million kishi yashagan. Bu o'sha vaqtdagi dunyo aholisining yarmi bo'lishi mumkin. Nafaqat Eron elitasi, balki ko'plab oddiy odamlar orasida ham Eronning shonli o'tmishi haqida fikrlar yuradi. U mintaqaviy va umumjahon ishlarda muhim o'rin tutadi. Eron hududlarida asrlar davomida bir qator imperiyalar hukmronlik qildi. Keyin 7-asrda musulmon arab qo'shini mintaqani ishg'ol qilib, islom dinini olib keldi. 20-asrning boshlarida inglizlar Eronda neft topgach, mamlakat jahon sahnasida shov-shuvga sabab bo'ldi. Inglizlar Eronni hech qachon mustamlaka qilmagan bo'lsa-da, keyinchalik British Petroleum'ga aylangan Anglo-Eron neft shirkatini tuzilishi ularning mamlakatda katta ta'sirga ega bo'lganligini ko'rsatadi. 1953-yili Britaniya ko'magi va AQSh boshchiligida tashkil qilingan davlat to'ntarishi demokratik yo'l bilan saylangan bosh vazir Muhammad Musoddiqni hokimiyatdan ag'dardi. Uning neftni milliylashtirish siyosati mamlakat iqtisodini izdan chiqargan savdo embargolariga sabab bo'lgandi. G'arbparast shoh Muhammad Rizo Pahlaviy 26 yil nisbatan tinch boshqaruv nash'asini surdi. 1979-yilgacha. This is the man they call the father of the revolution. And this is the moment that millions in Iran have been waiting for. Oyatulloh Ruhulloh Xumayniy mamlakatning oliy rahbari bo'ldi va zamirida din yotgan yangi Eronni boshqardi. It's extraordinary how one man can command such adoration. Xumayniy qaytgach siyosiy ambitsiyalarini e'lon qilish uchun ko'p kuttirmadi. Bu bizni keyingi sababga boshlaydi. The crowd shouted death to the Americans, death to the Shah, death to Carter. With the Iranian revolution, inqilob ortidan Eron g'arb bilan o'z ittifoqchiligiga keskin nuqta qo'ydi. ما پیروزیمون وقتی است که دست این اجانب از مملکتمون کوتاه شود. یعنی رژیم طرفدارلار بولمش بر گروه طلبه‌لر تهراندگی امریکی elchixonasiga bostirib kirishi xalqaro sanksiyalarga olib kelgan 444 kunlik qarama-qarshilikni keltirib chiqardi. Natijada Eron va AQSh o'rtasidagi taranglik yanada kuchaydi. Ammo o'shandan buyon Eron go'yoki Qo'shma Shtatlarning Islomiy Respublikani ag'darishga qilib kelayotgan muntazam harakatlardan himoyalanib keladi. O'nlab yillar davomida ikki davlat o'rtasida zo'ravonlik avj oldi. AQSh bugun tongda ko'rfaz uzra Eron samolyotini urib tushirganini tan oldi. Eronliklarning aytishicha, bortda 290 kishi bo'lgan. Ulardan 66 nafari bolalar. Ziddiyat kuchayganidan bir muddat o'tib, 2020-yili nufuzli Eron generali Qosim Sulaymoniy AQSh tomonidan o'ldirildi. Amerika rasmiylari Qosim Sulaymoniyni o'ldirgan havo hujumi himoya maqsadida amalga oshirilganini aytishmoqda. Qosim Sulaymoniy o'ldirildi va uning qonli qilmishlari abadiy yo'qoldi.
2023-yil Isroil G'azo urushi boshlanganidan so'ng 4 oy ichida AQSh Eron dastaklovchi jangarilar uning yaqin sharqdagi harbiy bazalariga 170 marta hujum qilganini qayd qildi. Bu 4 oy oldingiga nisbatan 20 barobar ko'p. 3 amerikalik askar halok bo'lgach, AQSh javob qaytarish bilan tahdid qildi. Make no mistake. Adashmang. Biz tez va qat'iyat bilan o'z odamlarimiz va xavfsizligimizni himoya qilamiz. Bu Amerika bazalariga hujumlar keskin kamayishiga olib keldi. Eron mintaqada eng aksal Amerika davlat ekanligini ko'rsatib qo'ymoqchi. U shuningdek xalqaro ittifoqchilar orttirishga intilmoqda. They have therefore always shu sabab ular doim qarshi tomonning dushmani tarafida turgan. Ular Rossiyani ittifoqchi deb bilishadi. Chunki ularning boshqa hech kimi yo'q. Amerika Eronni Ukrainaga qarshi urushda Rossiyaga qurol berishda ayblaydi. Bu Tehronning Moskva bilan aloqalarni mustahkamlashga urinish sifatida qabul qilinadi. Ya'ni Eron nafaqat Qo'shma Shtatlarni mintaqadan siqib chiqarmoqchi, balki bu bo'shliqni to'ldirishni ham istaydi. Biroq Yaqin Sharqda hukmronlik uchun raqobatlashayotgan ikki yirik davlat bor. Birinchisi Isroil. Eron uchun eng katta tahdid AQShdir. Undan keyin Isroil. Shu sabab u yillar davomida Eron tuprog'iga hujumning oldini olish uchun ushbu hamkorlar va proksilar tarmog'ini yaratdi. Bu qarshilik o'qi sifatida tanilgan tarmoqdir. Eronning Yaqin Sharqda ta'siri proksi sifatida tanilgan harbiylashgan guruhlar ittifoqi ko'rinishida yoyilmoqda. Bunga G'azoda Hamas, Livanda Hizbulloh, Yamanda Husiylar, shuningdek, Iroq, Suriya va Bahrayndagi bir necha yaxshi qurollangan guruhlar kiradi. Ularning aksariyati ayrim g'arb davlatlari tomonidan terrorist tashkilotlar ro'yxatiga kiritilgan. Eron doim qo'llab keladigan ishonchli rad qilishning ma'lum darajasi bor. Muqovmat dar mintaqa dar tasmimot va iqdamoti xud از جمهوری اسلامی ایران دستور نمیگیرن. ترماق هر قچانگیدن هم موفقلشترلگن و هر قچانگیدن هم کپراق قابلیت گیگه. اما شونگه خرمستن 7 اکتیبردن کین ایران غفلت خالگن معلوم بولده. Yil 7 oktyabrda Hamas qurollilari Isroilga hujum qilib 1200 odamni o'ldirdi. Bu Falastin-Isroil mojarosi tarixidagi eng halokatli urushga sabab bo'ldi. Eron hujumga har qanday aloqasi borligini rad qildi, ammo Hamasning harakatlarini ochiq qo'lladi. Since then what Iran has tried. O'shandan beri Eron katta bosim ostida qolgan Hamasga ma'naviy dastak ko'rsatishga harakat qilmoqda. Shu bilan birga Eron Hizbulloh va o'qning boshqa a'zolarini AQSh va Isroil bilan to'g'ridan-to'g'ri ziddiyatga tortmaslik uchun haddini ham bildi. Qarshilik o'qining hamma a'zosi ham Eron bilan bir xil munosabatga ega emas. Hizbulloh eng qudratlisi. U Eron qarshilik o'qi tojining gavharidir. 1980-yillarda paydo bo'lgan Hizbulloh Livan janubida joylashgan va Isroilning shimoliy chegarasiga harbiy xavf tug'diradi. Tehron Isroil avval Hamasni yo'q qilib, keyin Hizbullohga o'tadi deb taxmin qilmoqda. Menimcha, Eron ushbu mojaro qanchalik vayronakor bo'lishini anglab va keyingi bosqich Eronga to'g'ridan-to'g'ri hujum bo'lmasligini bilgan holda chiziq chizadi. Saudiya Arabistoni ham Eronga muammo tug'diradi. U Yaqin Sharqdagi eng yirik sunni kuchidir. Eron esa shiyalarning katta kuchi. Islomning ushbu turli tarmoqlari payg'ambar Muhammad alayhissalomning vorisi bo'lganmi degan masalada qarama-qarshi fikrga ega.
ikki davlat hech qachon to'g'ridan to'g'ri urushmagan bo'lsa-da, Iron va Saudi Arabistoni o'nlab yillardan beri proksi to'qnashuv holatida. Mintaqadagi eng yirik shia davlati bo'lmish Eron o'zini yaqin sharqdagi musulmonlar, ayniqsa mintaqadagi shia jamoasining tabiiy yetakchisi sifatida ko'radi. Bundan tashqari Eron usiylarga yordam berib Saudiya mavqeiga zarba berishga harakat qilmoqda. Yil Yamanda fuqarolar urushi boshlangandan buyon hukumatni ag'darishga harakat qilayotgan husiylar guruhi Saudi Arabistoni bilan urushmoqda. 2023 yil mintaqaviy taranglik kuchaygach, husiylar jahon savdosi uchun geosiyosiy muhim yuk tashish yo'li bo'lgan Qizil dengizni nishonga oldi. Husiylar hozir mamlakatning yarmidan ko'pida nazorat o'rnatishgan. Shuning uchun ular hisoblashi kerak bo'lgan kuchga aylanishdi. Va ular Eronga quloq solishadi. While the Houthis are pulling the trigger, so to speak, they're being handed the gun by Iran. Ammo ular Islom Respublikasidan kelayotgan. Barcha amrlarni bajarishga majbur emas. Eron husiylarga qurol yetkazib berayotganini rad qiladi va ularni faqat siyosiy jihatdan qo'llashini ta'kidlaydi. Eron shuningdek Suriya fuqarolar urushida ham o'zining siyosiy sodiqligini ko'rsatdi. This war pitches the government against an armed rebellion. Eronning pozitsiyasi Saudiya Arabistoni qo'llaydigan hammaga qarshi turish. Shu sabab Asadga yordam berdi. U arab hamda g'arb dastaklagan isyonchilarga qarshi kurashgan hukumatni boshqargan Bashar Asadga yordam berdi. Bayramlar aytganidek, mafkuraviy emas, balki pragmatik dastak edi. Bu Eronning nima uchun sunniy Hamasni qo'llab-quvvatlashini ham tushuntiradi va Eronning strategik maqsadlari ko'pincha din doirasidan chiqishini ko'rsatadi. Whenever Iran is facing Eron haqiqiy yoki ehtimoliy tashqi dushmanlarga duch kelganda diniy jihatdan yaqin bo'lmagan guruhlarni dastaklashdan tortinmaydi. Not necessarily religiously close to it. Alal oqibat Eron janglarni o'z sarhadlaridan uzoqroqda tutishga harakat qilmoqda. Bu bizning 5-chi va oxirgi sababimizdir. 1988 yil Eron Iroq urushi sulh bilan yakunlangandan beri Eron o'z tuproqlarida urush olib bormagan. The tank is Iraqi. The town was Iranian. Urush Eronga ruhiy ta'sir o'tkazgan, chunki Eron Iroqdan kamida 3 baravar katta, ammo shunga qaramay Iroqni yenga olmagan. Many civilians died in the attack and the signs of panic to escape are everywhere to be seen. Urushdan tiklanish uchun Eronga ko'p vaqt kerak bo'ldi. Shundan beri uning harbiy strategiyasi yana bir to'g'ridan-to'g'ri mojarodan qochishga qaratilgan. Bu Eronni raketa dasturini rivojlantirishga e'tibor qaratishga olib keldi. Bu Eronga qarshi har qanday ehtimoliy hujumga nisbatan tiyib turuvchi omil sifatida ishlaydi va biron davlat bilan bevosita to'qnashmasdan kuchini o'z chegarasidan uzoqroqda namoyish qilishga qodir bo'ladi. Ammo Eronning bevosita aralashishidan qochish strategiyasi hali rivojlanayotgan ko'rinadi. 2024-yilning yanvarida Eron Iroq, Suriya va Pokistondagi dushman nishonlariga zarba berdi. Va Pokiston bunga rozi bo'lmay javob qaytardi. Tehronda himoyaviy deb qaralayotgan narsalarga mintaqaning boshqa joylarida hujum deb qabul qilishadi. G'azodagi urush sabab Eronning mintaqadagi tiyib turish obro'siga putur yetdi deb qo'rqaman. Endi u ushbu kamchilikni tiyib turishning oliy vositasi bo'lmish yadroviy tiyib turish bilan qoplasi kerak. Eronning yadro quroliga ega bo'lishiga yo'l qo'ymaymiz. G'arb Eron qachonlardir yadroviy qurol ishlab chiqarishining oldini olish uchun diplomatik choralar ko'rdi. Ammo prezident Tramp 2018-yili buni ta'minlashga qaratilgan bitimdan chiqdi. Gap shundaki, bu hech qachon qabul qilinmasligi kerak bo'lgan dahshatli hamda bir taraflama bitim edi. Biroq 2023-yilning oxirida AQSh razvedkasi Eronga bomba yaratish uchun bir necha hafta kifoya qilishiga ishonishini aytdi.
ایران منطقه نمه خواهلی اپده؟ ایران اسلام ریسپولیک است. دعوالرنین کپگه ایرش آلمده. او همان مسلمان دنیاست یتکی دولت صفتیده کورنش نستایده. او ازاق وقت قرال امبارگاس آسوده بلگن دولت. او خرجتلاره منطقه اکثر رقبلرنکدن کپراک. او اولا اوزنه اسراب کلمخچه.